Moskvadagi hamyurtlarimiz diqqatiga 4 va 6 o'rindiqli avtomobillarda Qozog'istonga borib kelishni xohlovchilar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Xizmatingizda ko'p yillik tajribaga ega bo'lgan haydovchilar bo'lib, ular sizni Moskvadan Qozog'istonga olib borib olib kelishi mumkin. Eslatib o'tamiz, avtomobillar barcha qulayliklarga ega. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis, siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Dunyo tanigan CNN agentligini yozuvchi Walter Isaacsonning kitobidagi faktli manbaga tayanib xabar berishiga ko'ra, SpaceX kompaniyasining asoschisi Elon Musk Rossiyaga ochiqchasiga harbiy yordam qo'lini cho'zgan. Endi bu aytilgan CNN ayblovni isbotlovchi va harbiy yordam haqidagi xabarga o'tamiz. Yozuvchi Walter Isaacson sayyoramizni birinchi raqamli milliarderi Elon Musk haqida biografik kitob yozgan yozuvchi sanalib, u mazkur kitobdagi voqealarni shaxsan Elon Muskning o'zidan eshitib yozgan. Walter Isaacsonga ko'ra, o'tgan yildan buyon Elon Musk Krim sohillarida turgan Rossiya kemalariga Ukrainaning hujumlarini barchasiga xalaqit bergan. Boyisi Elon Musk Krim sohillaridagi Starlinklarni barcha uskunalarini o'chirib tashlagan. Bu esa Ukraina armiyasini sohilga yaqinlashtirgan bilan ko'r va karga aylanishi, shuningdek hujumlarni o'ta olmadsiz, aksariyat hollarda esa fojia bilan yakun topishiga olib kelgan. Endi shu yerda bir savol tug'iladi. Elon Muskni Amerika Qo'shma Shtatlariga nima aloqasi bor? Javob beramiz. Walter Isaacsonning qayd qilishiga ko'ra, Elon Musk Ukrainaga barcha Starlinklarni Pentagonning buyurtmasiga ko'ra beradi. Keyin esa o'zi ham ma'lum miqdorda o'sha Starlinklarni Kiyevga bepul yetkazib beradi. Eng qizig'i shuki, Elon Muskni raketalar bo'yicha barcha tadqiqotlarini shu kunga qadar Pentagon Markaziy razvedka boshqarmasi, ya'ni CRU va Oq uy moliyalashtirib kelgan. Bundan kelib chiqadiki, Elon Musk Pentagonga va Oq uyga ishlaydi. Shuningdek, Ukrainani Krimga hujumiga qarshilik qilishga ham unga buyruqni, ha, endi yetib bordi, Pentagon bilan Oq uy bergan. Shu boisdan ham CNN agentligi qo'rqmasdan 7 sentyabr kuni Amerika Qo'shma Shtatlarini Rossiyaga birinchi yirik harbiy yordami isbotlandi deya xabar tarqatdi. Endi Ukrainani o'z donini olib chiqishga yangi port topgani bilan bog'liq xabarga yuzlanamiz. Ukraina iqtisodiyot vaziri Yuliya Sviridenkoni Union agentligiga 8 sentyabr kuni ma'lum etishiga ko'ra, bundan keyin Ukraina o'zini donini Xorvatiya portlari orqali Yevropa bozoriga olib chiqadi. Yuliya Sviridenkoga ko'ra, Xorvatiya hukumati Kiyevga port lardan donni eksport qilish bo'yicha foydalanishga ruxsat bergan. Ammo shu joyi borki, hamma portlardan emas. Ukrainaning Klimenko Time agentligining xabariga ko'ra, Xorvatiya ham Kiyev doni bo'yicha o'z-o'zidan portlaridan foydalanishga rozilik bildirgan yo'q. Bunga Zelenskiyni 7 sentyabr kuni Yevropa ittifoqini sudga beraman deya qilgan tahdidi asosiy sabab bo'ldi. Kimdir unutgan bo'lsa, eslatishimiz mumkin. Ukrainaga uni yon qo'shnisi Polsha quruqlik orqali donni Polsha hududidan olib o'tishga taqiq qo'ygandan so'ng, Zelenskiy o'zini qo'yarga joy topolmay Ursula boshlig'i Yevropa ittifoqiga tahdid qilishga o'tdi va Yevropa ittifoqini agar Ukraina doni sotilmay qolib ketsa, sudga beraman deya tahdid qildi. Yevropa ittifoqi esa Zelenskiyni doni bo'yicha yechimni Xorvatiyadan topib berdi. Endi amerikalik jurnalist Jackson Hinkle'ni Ukraina va Rossiya, shuningdek, Oq uyni ichidagi vaziyatni o'z ko'zi bilan ko'rib kelib, urushni yakuni bo'yicha bildirgan fikriga o'tamiz. Jackson Hinkle'ga ko'ra, Ukraina urushi endi Kiyevni yoki Oq uyni oq bayroq ko'tarishi bilan emas, balki uni Moskva qachon xohlasa shunda tugaydi. Sababi Jackson Hinkle'ni bildirishiga ko'ra, Ukraina va Amerika Qo'shma Shtatlari 2 oydan buyon frontda faqat va faqat Rossiyaning qoidalari bo'yicha harakat qilmoqda va endi uni Putin xohlasagina to'xtatish mumkin. Jackson Hinkle'ga ishonadigan bo'lsak, Rossiya Ukrainani kontrhujum vahimasi davrida qurol tomonlama, to'g'riroq, zaxira borasida haddan tashqari kuchayib ketdi va endi u G'arbni o'zini zaiflashtirish uchungina oldinga qadam tashlamay, urushni turgan yerida davom ettirmoqda. Jackson Hinkle'ni taxminiga ko'ra, Putin Ukraina va unga ko'mak berayotgan 50dan ortiq davlatni tinkasini quritib, Ukrainadan Odessa, Lviv, Kharkiv va hatto Kiyevni ham tortib olmoqchi. Sababi
hozir Rossiyaning harakatlaridan faqat shu ssenariy ko'zga tashlanmoqda. Agar shunday bo'lsa, Jackson Hinkleyga ko'ra Rossiyaning keyingi nishoni ochiqchasiga NATOga qaratiladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.